Assalomu alaykum qadrli sportsuz saytining kuzatuvchilari. Bugun biz sizlarga o'zimizning ko'rsatuvlarimizdan navbatdagisini taqdim etamiz. Qadrli do'stlar, bugun studiyamizga mehmon taklif etganmiz. UzReport va Football TV telekanali sharhlovchisi Xayrulla aka Hamidov. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Xayrulla aka, bugun siz bilan gaplashadigan mavzularimiz yetarlicha. Dastlab baribir terma jamoa bo'lgani uchun futzal bo'yicha mana shu jahon chempionati davom etmoqda Litvada va ana shu o'yindagi O'zbekiston milliy terma jamoasining ishtirokiga e'tibor qaratsak. Xo'p, dastlabki xulosalar qanday bo'lmoqda? Endi men o'zi hali sport sohasida hali muxlislik masalasida adnalyubmanda. Futboldan boshqasini uncha hazm qila olmayman. Oldindan aytib beraman. Lekin futzal baribir futbolning ukasi hisoblanadi. Qoidalarga yaqin, faqat shaxmat bilan shashkaga o'xshataman. Yurishlari kamroq, shaxmatda ko'proq bo'ladi. Endi futzal oldindan futbolimizdan oldinda bo'lgan, chunki jahon chempionatida qatnashgan. Adashmasam bunda yutmaganmiz. Ochko qo'lga kiritgan, yutmaganmiz. Dastlabki g'alaba, keyin Kolumbiya bilan durang, Portugaliyaga mag'lubiyat. Play-off zo'r ko'rsatkich. Menga xarakteri yoqdi jamoani, garchi birinchi uchrashuvda 5-chi golni o'tkazib yuborgan bo'lsa ham. 1-4dan 4-4gacha olib borish katta futbolda kuzatilmagan hodisada. O'sha Eldor Mustafoyev bilan birga sharhlagan o'yinimiz bor Kuvayt bilan 2005-chi yilda. Shunga qancha shaytonlar yurganimiz bor, shunaqa o'yinimiz ham bor ekan. Mentalitet deb, chunki g'alaba kerak edi, 3 ta gol urgan, boshqa bo'lmagan ham menimcha. Yoshlarda qaysidir turnirlarda bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin xalqaro miqyosda men eslolmayman. Klublarimiz ham bunaqa kambek qilib tashlaganini eslolmayman. Yaqinda bo'ldi, o'sha UzReport telekanalida agentga adashmasam Istiqlol ustidan g'alaba qozonganda. 2-1 yutib ketdi. Shu rosa shov-shuv bo'ladi. Shov-shuv bo'lishiga sabab nima? Kamdan-kam bo'ladi. Agar ko'p bo'lib tursa, nemislar o'sha shov-shuv qilmasa kerak edi kambeklarni, klublari, terma jamoasini kambeklarni. Shu tomondan o'tkazib yuborgan bo'lsa ham, mana qilingan mehnat samarasi baribir futbol adolatini qaytaradi-da, oxirgi turda qaytarganiga. Masalan, oxirgi turda eng yomon o'yinini o'tkazdi deb o'ylayman. Umumiy o'yin kartinasiga qarasa, hattoki bosh murabbiy ham shunaqa dedi adashmasam. Yomon o'ynadi, o'yinimiz zo'r emas, lekin natija qayd etdik dedi. Aldamadi. O'sha paytda ham baliga g'oliblar hukm qilinmaydi deb turib, xohlagan gapni gapirsa, unaqa gapirmadi. Shu menga yoqdi. İkinci uchrashuvda 5 daqiqa davomida Rossiya terma jamoasiga munosib qarshilik ko'rsatdi. 2-2 qilguncha. To'g'ri, Rossiya juda kuchliligi ma'lum bo'ldi. Qolganlar bilan ham hisob kitoblari shunaqa. Lekin o'sha 2-2 gacha boradigan xarakter kerak-ku. O'sha soniyalarda raqib tashlab yuborgan taqdirda ham o'ynash kerak-ku. Biz har doim Rossiyaga minnatdorchilik bildirishimiz kerak deb yozib yotishdi-da, men o'qidim. Imkoniyat berdi. Birinchidan Rossiya hammani yutdi. Bunda qaragina bo'lsa hammani yutdi, bu yerda hech qanaqa iltifot ko'rsatdi deb o'ylamayman. Oxirgi turda bo'lsa durang natija qayd etib berardi deyapti. U ham bilmadim, hali yo'q narsami muhokamasida, balkim durang qilmasdi. Balkim Gvatemalani boshqani ochib ketishi mumkin edi. Ba'zi terma jamoalarda shunaqa prinsip bo'ladi. Jahon chempionatlarini ham kuzatganmiz, Yevropada Gollandiyalar shunaqa qilganku, hamma hozir oxirgi turini ikkinchi tarkib bilan o'tkazadiganda, yo'q, yutib berib, haqli bir jamoani o'zi bilan olib chiqib ketgan. Rossiya shunaqa qildi, ya'ni u hammaga ko'rsatgan o'yinini bizga ham ko'rsatdi. Hech qanaqa bu yerda iltifot bo'lmadi. Terma jamoamiz Rossiyadan keyingi terma jamoa edi o'zi guruhda. Shuning uchun ikkinchi o'rinda chiqqani bu tasodif emas. Shu so'zga haqiqatan ham qo'shilgan bo'lardim. Nima uchun? Chunki o'sha Vilniusda bo'lib turgan bir do'stimiz bilan o'sha Rossiya o'yinidan keyin suhbatlashganimizda bir narsa aytib o'tdiki, 2-0 dan keyin o'sha Bahodir aka taymanot olib bolalarni chaqirdi-da, bolalar eshitib turibmiz shuni tepada, nima bo'lyapti sizlarga, nima bo'ldi shuncha mashg'ulotlarni urushmadi, baqirmadi, o'zinglarga kelinglar, bu hech kim emas, yutib tashlaysizlar bularni, gapirdi, chiqarib yubordi. Shu chiqdi, boshida 2-1 qildiyu Rossiya o'chib qoldi, yuragi unaqa ko'zi o'chib qoldi Rossiya, biznikini 2-2 qildi, keyin bular bitta taymaot oldi, endi murabbiy shunaqa gapiryapti, bizgacha eshitilyapti deydi. O'zingni qo'lga ol, olg'a deb tushdi, ular borini berib 4-2 qildi, borini berib. Biz borimizni berib 2-2 da tugab qoldik, chunki juda ham ko'p emotsiya bo'lib ketib qoldi. Baribir o'sha psixika katta sahnaga chiqdi-yu, lekin aynan mana shu o'yin bizni yakunda play-offga olib chiqdi. Chunki hech kim Rossiya bilan bunaqa munosib o'yin olmadi guruhimizda boshqa hech kim. O'sha hal qildi-da. O'sha o'yin hal qildi. Keyin, masalan, uslub deymiz-ku,
futzalda uslublar kamroq bo'ladi. Shashkada yurishda kamroq bo'lgandik. Mot qilish imkoniyati kamroq bo'lgandik. Shaxmatda ko'proq, katta futbolda endi o'yinchilar ko'pligini hisobiga juda ko'p kombinatsiyalar bor. Variant ko'p. Juda ko'p variantlar bordi. Haqiqatan ham tugamayapti-ku. 64 ta katakda ham tugamayotgan bo'lsa, futbolda ham tugamayapti. Murabbiylar chiqib inqilob qilib yotishdi. Futzalda qanchalik uslublar ajralib chiqishini bilmayman, lekin O'zbekiston terma jamoasining uslubi men uchun ma'lum bo'ldi-da. Ya'ni jarimalarni yaxshi ishlashgan, uzoqdan zarbalarni yaxshi ishlashgan, bog'lamlar bor. Endi menimcha Misrda ham, Gvatemalada ham bunaqa jihatlar yo'q edi. Highlightslarda ham asosan O'zbekiston terma jamoasining gollari. Ikkita gol biz aniq bordi, o'sha aylanayotgan roliklarda. Endi bu terma jamoa bunaqa 3-ta o'yinni og'ir natijalar chetga surib qo'yamizdi. Natijalarsiz ham tahlil qilib ko'rish kerak. Natijalarsiz ham play-off ishtirokchisi o'zi. Ya'ni u yerda bir bosh baland sakradik, boshqa eyforiyani hisobiga aytyapmiz-ku, lekin menimcha haqli chiqdi. Haqli o'sha deylik boshdagi o'yinda to'ri-to'ri bilan o'yin tugaganda super comeback bo'lardi. Rossiya bilan ham zo'r o'ynab yuborishi mumkin edi, bilib bo'lmasdi. Ikkinchi turda. Chunki Gvatemalaning ham imkoniyati pasayib ketardi. Unda bitta g'alaba edi-ku. Shundan o'sha haligi o'rnidan turgan holda juda qattiq zarba qabul qilib, Yandreylar bo'lsa ham o'rnidan turib oxirgi zarbani yo'llay olgan sportchilarga o'xshaydi-da. Shuning uchun men qoyil va katta futbol terma jamoalarimiz o'rganish kerak. Albatta, ayniqsa o'sha Dirshod Rahmatov futzal terma jamoamiz sardori bilan o'sha birinchi o'yindan keyin suhbatlashganimizda bitta frazani aytdi, yomon yodimda qoldi. Bizga dedi, Erondan boshqa hech kim 5 ta gol urmagan oxirgi 10 yilda dedi. Erondan boshqa hech kim bizga 5 ta gol urmagandi, Gvatemala qanaqa urdi tushunmay qoldik. Tugagandan keyin o'sha mehmonxonaga kelib o'yinni ko'rib chiqdik. Shu biz bilan hech kim o'zini tanimadi deydi, parketda deydi. O'zini tanimadi deydi. Yugura olmayapmiz, bo'shashyapmiz, hayajon deydi. Shu Jahon chempionati birinchi o'yin. Ha, o'sha baribir o'sha bo'lmasa katta bundan oldingi avlod vakillaridan ikkitasi bor edi maydonda. Ha, ular ham baribir yordam beraman. Juda ham chunki tarkibda yoshlar ko'p. Bilmadim, lekin o'sha fraza esda qoldi. Bizga Erondan boshqa hech kim 5 ta gol urmagan degan fraza va bu o'zini oqladi. Rossiya ham 5 ta ura olmadi. 4 ta urdi. Play-off qachon? Play-off 22-damı? 22-da. Bugun O'zbekistonning o'yinida Eron bilan Argentina xalqi beradi kim bilan maydonga tushishimiz. Mana shu narsani so'ramoqchi edim. Futbolda mana shunaqa bosqichlarda guruhdan keyingi chiqqan jamoa bittasi nomi aniq bo'lsa, ba'zi paytlarda keyingi bosqichga chiqishi mumkin bo'lgan ikkita jamoa keyingi bosqich uchun raqib tanlashi to'g'ri keladi, ya'ni mag'lubiyatga uchrashga ham rozi bo'ladi-yu. Hozir Argentina bilan Eronda ham shunaqa vaziyat bo'lishi mumkinmi, nima deb o'ylaysiz? Chunki mana shu ikkala jamoadan biri O'zbekiston bilan o'ynadi-ku keyingi bosqichda. Shuni nazar tutib aytayapman. O'zbekiston tanlashi mumkin. Ha. Chunki O'zbekiston chiqib bo'ldi. Mag'lubiyatga uchragan jamoa O'zbekiston bilan o'ynaydi. Aniq ko'rib chiqish kerak. Chunki 3-chi o'rinlar ham chiqadi guruhdan. Eng yaxshi. Men hozir O'zbekiston tanlaydi, tanlamaydi bilmadim-ku, lekin menimcha Argentina bilan Eronga farq bo'lsa kerak. Chunki ikkalasi ham kuchlidi. U yerda g'alaba uchun o'ynamasa, ular chempionlikni da'vogar-ku. Chempionlikka da'vogarlardan biri-da Eron ham, Argentina ham adashmasam. Argentina ham oldingi jahon chempionatida. Eron o'tgan undan avvalgi jahon chempionatida yarim finalga yetib kelgan. Demak, bronza medallar uchun o'yinda ham g'alaba qozongan. Braziliyani chorak finalda chiqarib yubordi. Shu tomondan uyat endi, masalan, raqib tanlashi, boshqasi. Yo, men ya'ni aytmoqchimanki, ular keyingi bosqichda osonroq raqibga tushish uchun degan ma'noda so'radim. Yo, undan kuchli, masalan, uchun O'zbekistondan sal kuchli raqib tushishi mumkindir tanlasa. Lekin o'zlaridan kuchli emas-da, to'g'rimi raqib? Bu to'g'ri. Shuning uchun menimcha g'alaba uchun o'ynaydi. Hatto mag'lubiyatga uchragani ham O'zbekiston terma jamoasi uchun og'ir sinov bo'ladi, juda og'ir bo'ladi. Biz mana shu keyingi bosqichda oxirgi marta 5 ta gol o'tkazganimiz Eronmidi? Erondan boshqa hech urmagan 5 ta gol. Ya endi o'zi aslida Dirshod Rahmatov, men futzalchi bu faoliyat olib borganimdan beri Erondan boshqa hech kim bizga 5 ta gol urmagan. Biz 5 ta gol o'tkazmaganmiz hech kimdan. Kecha BNB kubogida boshlovchilik qildim-da. Ha, Instagramda ko'rdim. Like ham bosib qo'ydim. Futzalchilar. Bu yerda ham qulay bo'ldi hali boshlashga. U BNB kubogimi yo BNB mi? BNB. Mana BNB deb o'yladim. Korxonalar o'rtasida. O'sha yerda futzal bo'yicha taniqli hakamlarimiz bilan birda gaplashdim-da. Zarbalarga qoyil qoldim deganimda
aytdilar ki, endi Portugaliya bilan Ispaniya bilan o'ynadik, juda ko'p narsani o'rgandik. Raqiblarni uslubidan ham foydalanish, qayerda nimalar bo'lishi futzalda futbolga qaraganda o'rganish osonroq ekanda, tezroq, kamroq. Chunki kampas bilan ikkita yurish bilan ham vaziyat bo'lib qolishi mumkin birdaniga. Futbolda iloji yo'q endi ular. Futbolda baribir 3ta chiziq o'ynaydi, 3ta zvino bir-biriga bog'liq bo'ladi, yarim qo'ysa futbol og'ir karvonroq bu masalada. Futzalda shu narsalarni o'ylashgan yaqinroq bosib o'tiladigan yo'llar qidirilganda o'sha ikkinchi gol bizni olib chiqqan gol bu haqiqiy ishlangan narsada. To'g'ri. O'sha autni oyog'i Anasxon Rahmatov chiqarib berishi va aniq bilib turibdi o'sha burchakka zarba yo'llashi. Bu ishlanmasa buni o'sha paytda bir ehtiroslar bilan hissiyotlar bilan o'ylab top bo'lmaydi. Ayniqsa 6 minut qolganda o'yin tugashiga. Endi bu futzalda bunaqa vaziyatlar borasida ko'p ishlanar ekanda, o'zi top oyoqqa tushgani ham juda zo'r bo'ldi. Moshin. Keyin bizni o'zaro bahsli holatimiz bor edi biz sportsiz jamoasi bilan. Ya'ni keyingi bosqichda O'zbekistonga kim tushgani yaxshiroq degan savol bilan o'zaro bir-birimizdan fikr almashdik. Fikr almashdik, ya'ni tortishib qo'yganimiz ham bo'ldi. Argentina bo'lyapti. Endi tushunaman, futzal ommaviyligi jihatdan futboldan keyingi o'rinda turadi. Doim ham Argentinaning o'yinlarini kuzatish imkoniyatimiz yo'q yoki boshqa. Lekin Eronning imkoniyatini bilamiz. Nima deb o'ylaysiz? O'zbekistonga qaysi raqib tushgani yaxshiroq? Men sal Eronni kuchlidek tasavvur qilaman, bilmadim. Umumiy baliga uzoq yillar davomida bu sistema bo'lib ketganini hisobiga Argentina texnikasi yuqori futbolchilar kattalardan ham bizga bo'ladi, ammo o'ylashimcha yutqizgani tushadi biz buni. Ikkalasi ham bittasi yutqizgan taqdirda ham u yutgandan xavfliroq bo'ladi deb o'ylayman. Yutqizgani tushganidan xavfliroq. Ha. Boshqa bir raqibga yutgani tushadi, to'g'rimi? Unda sal bo'lishi mumkin raqibni mensimasligi boshqa bir lekin yutqizib kelayotgan yo Eron yo Argentina juda xavfli bo'ladi. Yaralangan sher eng xavfli sher. Endi to'g'ri bu futbol harakat qilishadi yigitlar, misol uchun juda katta ish qilindi. Masalan mag'lubiyatga uchragan taqdirda ham hech kim fojia yasamaydi, haqqi ham yo'q deb o'ylayman. U tomon boshqa kayfiyatda bo'ladi, mutlaqo boshqa kayfiyatda bo'ladi. Chunki klass ko'rindi-da, mana Rossiya terma jamoasidan ko'rindi. Yaqinda Liverpool bilan Milan o'yinini ko'rgan bo'lsangiz ham shunaqa bo'ldi. 10 minut berdi Liverpool. Berma, tashadi, ko'rdi, bular umuman o'ynamayapti-ku dedi. Shuni tashlagandan keyin 7 daqiqa Milan bosdi. 2ta gol urdi va Tanovski 2ta gol bilan chiqib ketdi. Keyin tushishi bilan Salah gol urdi. Hammasini joyiga tushdi. Klass baribir klassda. Hozir misol uchun Tanovsdan mag'lubiyatga uchrab tushadigan jamoani maqomida bo'ladi. Yutqizgan jamoa biz bilan o'ynayotgan. Kuchliroq motivatsiya. Kuchliroq, qattiq jang qilgan bo'ladi. To'g'ri, charchash ehtimoli ularda ko'proq bo'lishi mumkin. Kun e'tibori bilan boshqa yo'q. Yani, omad tilaymiz. Men asosiy ishni qilishdi. Balkim bosim bo'lmasa shunaqa bo'ladi-yu, ba'zi terma jamoalar Xorvatiya birinchi marta chiqqanda, ikkinchi marta chiqqanda hamma hozir uchib ketadi. Hozir uchib ketadi deganda shu bosimsizligi ham qutqarib qolishi mumkin. Narigi tomonni bosim, endi ularda bosim ham yo'qda endi. O'sha sudjasi bilan suhbatlashganda o'sha guruh jadvalida, guruh o'yinlari tugagandan keyin biz bo'ldi, maksimumni qilib bo'ldik dedi. Ikki tushli yigitlar bilan gaplashdik, biz bo'ldi, maksimum qilib bo'ldik. Bizga o'zi yaxshi ishtirok qo'yilganda, minimum ochko olish qo'yilganda, maksimum guruhdan chiqish qo'yilgan. Biz endi bajardik, endi play-offda shunchaki chiqib maza qilib to'p so'ramiz deyishdi endi. Nasib qilsa mana shu faktor ham yordam beradi. Kecha bittasi men o'zim uyda bir video qilganimda izohda katta yozibdi-da, yaxshi yozgan, endi tahliliy yozgan, muxlislarimiz ham ancha yaxshi tahlil qilib e'tiroz bildirgan. Zo'r emas degan Rossiyani yordami, bir keyin Ukraina terma jamoasiga mengzalganda, Ukraina Yevropa chempionatida tasodifan chiqib qoldi. Chiqqandan keyin men keyin yozdim tagiga Twitterda ekan o'zi. Agar Ukrainadagi bo'lsa roziman. Bitti, yana bitti yutarkanmiz dedim. Ukraina yutdi-da endi. U ham bir tasodifiyroq bo'lib qoldi. Qizil kartochka bo'lib qoldi Shvetsiya bilan. Shvetsiya juda kuchli edi. Shvetsiya endi Forsberg o'zi sal nishonini to'g'ri olganda birinchi bo'limni o'zi uchun o'ylaydi o'yinda. Shunaqa bo'lib qoldi futbol bu. Lekin Ukrainaga o'xshamaydi-da. Biz bu uzoq yillar mehnat qilingani bilib turibdi va menimcha jahonda
kuchli bir 8likmi, 10likkami kirib olgandek tasavvur uyg'otyapti yani o'yinda. Ya'ni bu bugun bo'lib, bugungi eyfariya bo'lib turib, ertaga yo'q bo'lib qoladigan narsa emas. Bu uzoq yillardan beri kelayotganini bilamiz. Shakllangan keyingi avlod boshqacharoq bo'ladi. Usti ko'proq ishlaydi. Keyin eski avlodning raqiblari ham yangilanadi. Shuning uchun o'ylaymanki, o'sha narsada endi raqib Argentina yoki Eronni bosim qiynab qo'ysa va biznikilar bir maza qilib tushaylik. 94da shunaqa o'ynashgan. 94da bitta libos bilan borishgan-ku. Guruhdan chiqib qaytamiz deb o'ylangan. Yutaverin, qaras final kelib qolishgan. Yigitlarga yaxshiroq qaytamiz deb kelishgan. Yutqizilgan o'yinda ham Azamat Abdurayev goli hammasi Sheykinni poylagandi. Sheykin qochgan joyga to'p boravergan. 32 ta save shunaqa bitta o'yinda. Qo'rqinchli deb. Bunaqa o'yin bo'lish mumkin emas-da. Endi chempion bo'lganmiz-ku, balki shunaqa bo'lar. Darvozabon qayerga qo'ysa, foydalanish. Yo'q, o'zi FIFA reytingida futzalchilarimiz mana shu mundialdan oldin ham 22-chi o'rinda edi. 24. 24-chi o'rinda. To'g'ri tashxis qo'yibman-da. O'zi shundan mutaxassis emasman, fikrlarim ham suvni yuzasida bo'lyapti, o'zim ham bilib turibman. Lekin 10 talikda bo'lish kerak deb o'ylayman, mana shunaqa uslubda o'yin. Haqli. Haqli. Men boshqa o'yinlarni ham ba'zilari ko'z tashladim, hammasini ko'rmayapman. Ya o'zimizniki bo'lgancha boshqacha ko'rinyaptimi? Bilmadim, balki shunaqayapti. Xayrli aka, futzal bo'yicha oxirgi savol va futbol mavzusiga o'tib ketamiz. Nima deb o'ylaysiz? Futzal terma jamoamizni futbol terma jamoamizdan ustunligi nimada? Yaxshi savol. Futzal sport turi o'laroq futbolga qaraganda osonroq, ya'ni misol uchun yakka kurashchilarni oson qilib chiqarish. Bir bokschini ustida ishlasa bitta talant olib chiqadi. Lekin Odil Ahmedov futbolda o'ynab turib olimpiada g'olib bo'la olmaydi, xohlasa. Messi jahon chempioni bo'la olmaydi, Ronaldo jahon chempioni bo'la olmaydi. Qanaqa futbolchi bo'lib ham, chunki tizimga juda bog'liqdi futbol, kattaroq hajmdada. Har bitta chiziqqa futbolchi yetishtirib chiqarish uchun mamlakat juda salohiyatli bo'lish kerak. Ko'ramiz, Ispaniya, Italiya, Germaniya. Shular chempion bo'lmagan yillari ham men favorit bo'lib kelganda har doim. Hech yo'q, 4 talik. Braziliya, bular istisno. Braziliyada ham hatto chempionati Janubiy Amerikada eng yaxshi chempionat. Argentina ikkalasi. Ikkalasi zo'r ham. Hatto barcha chempionatlar rol o'ynayapti-da. Bar Kolumbiya chempionatidan zo'r. Shuning uchun ham terma jamoasi ham Kolumbiyadan yaxshiroq. Shu tomondan futzalni mana karantin payti ham futzalni o'tkazish osonroq bo'ldi. Bir joyga olib kelib boshqa futbolni qiynalib ketishdi. Futbol ko'pdan katta karvonda. Bunda bizni bugungi salohiyatimiz bitta Eldor Shomurodovni, bitta Odil Ahmedovni, Anzur Ismoilovni va Ignat Nesterov yetishtirib berish mumkin bu. Mana hozirgi maksimumimiz. Chunki boshqa davlatlarga qaraymiz, kecha Tottenham bilan Chelsea o'ynayapti. Tottenhamda 3 ta 4 ta muhim futbolchi o'ynamagandi. Hamma joy ala qolib ketdi-da, ilmi teshik bo'lib ketdi. Chelsea'da hamma joyini olgan uchun Chelsea'ni o'sha qudratli davlat sifatida ko'rdim. Tottenhamni endi rivojlanayotgan mamlakatlarda bo'ladi yo pozitsiya. Misol uchun har bir chiziqqa hali gap borib ko'chada, ko'pincha taksida aytishadi, 10 bitta bola chiqmaydi O'zbekistonda. Qanaqa bu chiqmaydi u o'zidan o'zi. Har bir chiziqqa futbolchi qayerdan bosib keladi? Mana shu chiziqqa kelguncha, to'g'rimi? Nechta ampulaga o'tadi boshqa. Shuning uchun og'ir jarayonni bo'layman futbol va futboldagi o'rnimiz. Men endi haligi ma'noda, motivatsiya ma'nosida futzalni o'rtaga qo'yamiz. Futzaldan o'rnini olib boshqa aslida bu xuddi hali bokschilarimizdan, kurashchilarimizdan buni o'rtasida, yakka kurashchilar bilan futboldek industriyani o'rtasida bo'layman futzal. Bu hattoki yakka kurashlarga yaqinroq, osonroq shakllantirish, osonroq sarf xarajati ham kamroq, odam kam bo'lgandan keyin zallari ham, boshqasi ham. Keyin boyagi kombinatsiyalar ham kamroq. Keyin yashil maydonni ham saqlab turish shart emas, 1 yil xarajat qilib. Bunda ham Manchester sanoati bor ekan. Uncha munchasi. Kelinglari bo'lsa kecha ancha gaplashib o'tirdim-da. Hali sirpanish urishadi-ku, sirpanish uchun tagiga Germaniyani kleymi qo'yiladi. Ozgina pol yurib kelish kerak o'sha tepadagi qavat. Xullas. Bolalar. Qadrli do'stlar, futzal haqida yarim soat gaplashamiz deb o'ylamadim. Endi O'zbekiston milliy terma jamoasi bo'lgandan keyin baribir iloji yo'q gaplar o'zidan o'zi chiqib kelaveradi. Mana futbol mavzusiga ham o'tib oldik. Xayrulla aka, endi mana shu Italiyada o'yin namoyish etayotgan O'zbekiston milliy terma jamoasi hujumchisi
Eldor Shomurodov va Roma ishtirokidagi o'yinlarga ham e'tibor qaratsak, Eldor Shomurodov ham mana nihoyat A seriyada asosiy tarkibda maydonga tushdi, lekin afsuski asosiy tarkibda maydonga tushganda bir samarali harakat amalga oshirilmadi. Bu haqda nima deya olasiz? Kecha asosiy tarkibga tushishidan oldin bir do'stimiz, qadrdonimiz bugun Abrahim bilan ikkalasi asosiy tarkibda o'ynaydi dedi. 2 soat oldin. O'ynasa o'ynamasa Verona juda qiyin raqib degan. Chunki Veronani men oldin sharhlab yurgan paytimdan boshqacha hurmat qilaman. Hozir Getafe'lar bor-ku, Ispaniya chempionatida o'zining yuziga ega bo'lgan bir kichik bir quroli bor. O'sha quroli bilan agar ishlab qolsa u qurol o'sha kuni mana-man degan top klubni ham rasosini chiqarish mumkin. Xuddi shunaqa jamoada Verona Yurichmidi bosh murabbiy oldingisi shunda ham hozir Tudor kelgan, Tudor boshchiligida ham pressingli chiroyli futbol quradi. Ya'ni kombinatsion ko'pda anaqalari, yurishlari, boshqalari. Shuning uchun juda og'ir o'yin bo'ladi deb taxmin qilgan. O'tgan yili Verona hamma top klubdan ochko olgan. Esimda-da, Napoli'dan ham, Juventus'dan ham juda qiyin bo'lgan, juda ham qiyin bo'ladigan hali hayvonot olamida ko'rganmisizlar? 2-3 ta sher anaqa yo'lbars sherlar kelib turib, kichkina bir hayvonni hech mahv etish olmaydi. Shuna hayvoncha hayvonlar bor. Otini ham bilmaymiz, boshqa ham qilmaymiz. Oxirigacha ko'radi, odam hayron qolarli bo'ladi. U urishaveradigan. Verona ana shunaqa jamoalardan bittasi, balkim Romeo Juliet yashagandir uchundir o'sha shaharda. Shu voqea bo'ldi. To'g'ri uzoqdan golni kiritilgan, chiroyli golni kiritilgan bo'lsa ham XG'de ben gördüm, Verona üstünlüğü yani, haklı netice bugün. Şimdi hazır hem diyorum yazdı, başka bir emeği yaptık ki, çap kanat yok uygunluğu, babayan davranı istedik de. Çap kanatta oyuna gel üçünüm, benimce Shomurodov zor oyunlardan birini kursmadı bu ilimi ve almıştırıldı. Almıştırılışı ki sebep, Shomurodov çap kanat yaşı oyuna gel oldu. O yüzden terme cemamız diyeyim, Rostov'da hem yama oynamayanı. Hozir chap qanotdan chiqqan yigit. Lekin odam baribir sof hujumchiga o'tgandan keyin butunlay rejim o'zgaradi-da. Hali boshqa rejimga o'tib, u rejimga moslashib turgan paytida yana eski holatiga birdan qaytib olish qiyin bo'ladi. Hujumlar soni haligi bo'lib chiqiladi-ku statistikalarda 44% o'yin tomonidan hujum tashkil etgan Verona. Aslida shuncha almashtirildi bo'ylaymanda. Mourinho ham ahmoq emas, ko'rib turibdi. Qayerdan ko'proq o'tyapti. Kecha Tuchel shunaqa qildi. Darhol Markus Alonso ko'tardi. Zaif nuqtani ko'rib, Tottenham ikkinchi bo'limda yanchib tashladi o'sha chap qanoti. Bu futbolda bor narsa. Menimcha Shomurodov gol urmagani uchun, pas bermagani uchun emas. Qanotiga o'sha eski paytda, eski paytda o'zi misol uchun qanotda zo'rroq o'ynaganmi yoki sof hujumchi sifatida zo'rroq bo'lsa, men sof hujumchi deyman-da. Hattoki hujumchi ortida ham zo'r o'ynaydi. CSKA Sofiya bilan shunaqa o'ynadi-yu. U chap qanotdan ancha uzilib qopti. Uzilib qopti, bekoriga qaytdi bo'lmasa, Abrahamdan ko'ra ko'proq pressingda qatnashdi ham, orqaga qaytdi ham, lekin bu yugurish bilan hal bo'ladigan narsa emas, boshqarish kerak, aql bilan. Uning uchun bo'lsa ancha yillar davomida o'ynab yurish kerak. Masalan, qanotda ham, o'rtada ham, qanotda ham, o'rtada ham o'ynab yursa, odam chiqib ketmaydi-da. Lekin u chiqib ketgan ekan. Yaqqol sezildi bu narsa. Men masalan o'yinni ko'rmadim, keyin g'aligi highlightslarda uzunroq variantda ko'rib oldim vaziyatlar uyushtirilganda, chunki Chelsea bilan Tottenham o'yiniga to'g'ri kelib qoldi. O'yin man dedi. Shuning uchun deb o'ylayman, bu yerda Mourinho tushunib yetgandir, unga biror bir o'zbek tushuntira olmaydi bu narsani. U yerda o'ynatma deb. Lekin chap qanotda futbolchi kerak. O'zi o'ynatdi, bir ikkita o'yinlarda ham chap qanotda boshlagan edi. Ya'ni tushgan paytida chap qanotni yopdi. Uni haligi ikkinchi ampluva sifatida ikkinchi chap qanot yozilgan. Ammo shuda ham bo'ldimi deb o'ylaymanda, chunki e'tibor bergan bo'lsangiz, ikkita gol o'ng qanotdan uyushtirilgan hujumlarni inikosi bo'ldi-da. Hatto Shomurodov ketgandan keyin. O'zi xayrli aka, mana Mourinho Eldor Shomurodov mavsumning o'rtoqlik o'yinlari Konfederatsiyalar ligasida yaxshi o'yinlari bilan ancha e'tiborga tushib qoldi Italiyada ham. Italiyadagi ayrim jurnalistlar, o'zimiz o'zbekistonlik mutaxassislar ham aytib o'tdiki, Mourinho endi ikkita hujumchidan foydalansa bo'ladi. Eldor Shomurodovni qanotga o'tkazib, baribir Eldor
Abraham'dan vazgeçiş qiyin bo'ladi degan fikrlarni bildirdi. Ve Mourinho'ga ham shunaqa bosim bo'ldi. Ikkita hujumchini nega o'ynatmadi? Unda avvalgi turda ham ikkita mana shu Abraham va Shomurodov tandemini ko'rilish kutilgandi, lekin unaqa bo'lmadi. Va mana o'ynatib ko'rdi, lekin Mourinho kutganchalik samara bermadi. Nima deb o'ylaysiz? Bu Eldor Shomurodovni qanotdagi endi nima hozir aytib o'tdingiz-ku, uje bu qanotdan chiqib bo'ldi, asosiy hujumchi vazifasiga o'rganib qolgan ekan dedingiz-ku. Yana asosiy tarkibdagi o'rniga bir shubha paydo bo'lishi mumkinmi unda? Endi almashtirilgan futbolchida shubha paydo bo'ladi, lekin baribir Mourinho hozir ikkita hujumchi bilan o'ynamayapti. Uni qanotga qo'ygandan keyin uning uchun qanot futbolchisi. U Ampulvasi hujumchi bo'lgan futbolchi ham agar boshqa hududda tushgan bo'lsa, unga murabbiy hujumchi sifatida qaramaydi. Unga umuman boshqa topshiriqlar beriladi, faqat o'sha qanotda yuguradi. Qayerda qanday uzatmalarni amalga oshirish yuklatiladi. U chiqishga ruxsat ham bo'lmasdi. Gol urgani bilan o'lchanmaydi. Mourinho hattoki Kane bilan Sondek Pochettino paytida 4-4-2 bilan o'ynagan. 4-3-3 ham deyam hattoki baribir yonida o'ynagan. Kane hujumchi edi. To'g'ri, uni ana intellekti zo'r, ortdan zo'r harakat qilishi, u o'zi xohlab qiladigan narsasini Mourinho unga majburiyat qilib yuklab qo'ydi-da, shuni hisobiga ochilib ketdi. Ammo bular hozir Abraham ham, Eldor Shomurodov ham bunaqa futbolchilar emas, masalan, uchun hujumchi sifatida tushadi, keyin istalgan paytda orqaga o'tib yoki topshiriq bilan orqaga o'tib turib, to'p tortib keladi. U yer Zaniolo o'ynayapti, Pellegrini o'ynayapti. Ular o'zi shu ish bilan shug'ullanadi. Menga endi hali CSKA bilan o'yinida ikkita passni zo'r berganligi, keyin o'zini markazda juda yaxshi his qilganligi o'zi tushiraversa bo'lar ekan, bu ko'proq keyin bo'lar ekan, u mayli son bo'laversin. Menga ko'proq uzatmalari, o'yinni to'tti deb bekorga chiqib ketmadi o'sha rasm, to'tti o'rtada o'ynagan. To'tti hujumchi ortida o'ynagan. U sof hujumchi bo'lib o'ynamagan, qo'yilgan paytlari bo'lgan, lekin biz bilamiz, Italiyadagi 10liklar o'sha 10lik vazifasini bajargan, hech qachon 9lik bo'lmagan. Del Piero ham, Baggio ham, Totti ham bular o'zi bir xil tipdagi o'yinchilar. Shomurodov ham shunaqa ko'rishdi deb o'ylayman. Muxlislar bu yerda Shomurodovdan sadoqat kutib yoki qosh ko'zi chiroyli bo'lgani boshqa tomoni emas, u hech qanaqa bo'lishi mumkin emas. Italiyalik emas u. Tottini o'rtaga qo'yishayotgan paytda u ularni muqaddasiyat hisoblanadi. Totti ham musa Italiya futbolida bunaqa futbolchi abadiy uzatilgan raqam. Shunga aytilyaptimi? Unda o'sha haligi bosqichlikni o'rtadan hujum uyushtirdagi oxirgi pasni bajarish, italiyaliklar baribir o'zini o'sha eski futboliga tortib ketaveradi. Mana masalan chiqyapti Zaniolo ham shunaqa chiqdi, keyin jarohat oldi. Keyin hozir Tonali baribir o'shinaqa Pirlo oxirgilardan bittasi edi. Jorginho mana bitta Italiyada chiqib turib, Chelsea ga o'tib turib, qanaqa futbolchiga aylanib ketdi. Endi u yerda Tuchel bilan aralashib, turib boshqa narsa bo'lib ketdi. O'shinaqa pas beradigan, yuvilir pas beradigan, birga bir chiqarib yuboradigan futbolchilarga har doim ehtiyoj sezilganda, kakala bo'lgan har doim futbolda. Chunki shuning uchun ham ochiladigan hujumchilari haddan tashqari zo'r bo'lgan Italiyani o'zi o'tmishiga qarasak ham. Inzagilar vaziyatdan foydalangan boshqa. Chunki shunda vaziyatdan foydalanmasang bo'ldi, boshqa vaziyat bo'lmasligi mumkin bu o'yin davomida. Majbur juda tor doirada o'ynashga. Shomurodov shu narsani ko'rishdi. Men ham shu narsani ko'rdim o'zimcha. Lekin shotbedi asosiy tarkibda tushirgan o'yinida chap qanotda noqulay o'rtaga moslashadi. Odam o'rtada haligi nazorat qiladi, orqaga qaraydi, butunlay boshqa ampulga o'rta haligi mozg deymiz. Menga bitta murabbiyning gapi yoqqandi. Biz boshqa platformada ham gaplashganimizda Jaloliddin Masharipov terma jamoamiz yetakchisi bo'lib qoldi deganda shu narsa uncha yoqmayapti deganman-da men, chunki biror bir o'zini hurmat qilgan klubning yetakchisi qanot futbolchisi bo'lmasligi kerak. Qanot yetakchi bo'lish, qanotda yo'l kamdi. O'rta boshqarish kerak. Har doim o'rta bo'lishi kerak. O'rta hammani ko'rmam turadi maydonda. Futbolimizga qarayli o'zi yaqin o'tmishimizga Qosimov, Jeparov, Ahmedov hammasi o'rta baribir. O'rtadan boshqarishadi. Shu o'rtani topib ola olmasa Lutfulla To'rayev o'ynatadi Abramovni mana yillar davomida. Chunki o'rtani bog'lab turadigan futbolchida o'sha yo'qligi uchun o'ynatgan deb o'ylayman. Yo'q, unaqa bog'lab beradigan haligi u qanotlarni ham bog'laydi. Haligi birdaniga to'rtta tomonga qaraydigan ampul. Shomurodovda shu narsa ko'rindi. Birdan yo'qotishdi. Lutfulla To'rayev deganingizga o'sha kuni siz eslagan edik Bekzod ekan bilan Lutfulla To'rayev O'zbekiston chempionatida qaychi uslubida gol urdi.
endi shaxlovchi biroz e'tibordan qochirdi bu vaziyatda. Keyin siz Lutfulla To'rayevdagi fit Neymarda ham yo'q degandingiz-ku. O'shani eslab rasa kuldik. Hozir yana Lutfulla To'rayev eslaganingiz. Neymar ham Lutfulla To'rayevdagi gol ura olmaydi. Aniq. Qiyin bo'ldi. Xayrli aka, mana Eldor Shomurodovni endi kecha bitta o'yinda asosiy tarkibga tushdi. Boshqa o'yinlarda mana ming yaxshi o'yin ko'rsatsa ham, yaxshi assistlarni amalga oshirsa ham asosiy tarkibni qo'ymayotgandi. Nima deb o'ylaysiz, o'sha paytda nega asosiy tarkibni tushirmadi sizningcha? U O'rta Osiyodan ekanligi rol o'ynadimi? Ya'ni O'rta Osiyodanligi uchun emas, balkim Abrahamga to'langan pul ham bor. Bar darajasi yuqoriroq hisoblaydi Mourinho ham, bejizga emas. Chunki Shomurodovni olgandan keyin Shomurodovni oldi. Biz e'tibor bergan bo'lsangiz, keyin yana 2 tushda futbolchilarni qidirishdi bular. Hujumchilarga va nomdor futbolchilarni izlashdi. Nomdor futbolchilarni izlayotganini o'zi Shomurodov zaxira futbolchi sifatida ko'rilayotgan. Keladigan futbolchilar bar tortib olishi oldi. Abir yaxshi ham Abrahim keldi dedim. Abrahim nima ishonmayman uchi? Bu sal hali Amerikaning bezor bolalariga o'xshaydi. Balatelli ukasi. Shunaqa ham bo'lishi mumkin. Lekin harakat qilyapti. Harakat qilayotgan sabab Shomurodov ortida turibdi. Istalgan payt olib qo'yish mumkin. Shunaqa olib qo'ygandi. Shuning uchun hali ham imkoniyati bor deb o'ylayman va baribir uni hujum chizig'ida o'ynataverish kerak ekan deb o'yladim. O'zi bilib orqaga qaytganda hamma hujum shunaqa o'ynayapti. Zamonaviy futbol hozir hech kim qolmadi-yu. Oldingi Vardi ham orqadan tortib kelib, keyin oxirgi nuqtani qo'yyapti. Shuning uchun bu narsani Shomurodov biladi, lekin Jozega agar imkoniyatingiz bo'lsa aytib qo'yinglar. Qo'ymasin. Biz bir marta murojaat qilgandik, shuning Roma klubiga iltimos ro'yxatdan o'tkazib olinglar, bo'ldi, e'lon qilish qiyin bo'lib ketgandi. Shu berdigan 1 soatdan keyin e'lon qildi-da. Endi balki yetib borar, bizani tomosha qilasiz sportchus naqasini. YouTube kanalda shu o'rinda menda savol bor edi sizga. Klass jihatidan emas, klass mayli u patriotizmni olib tashlasak, agar siz murabbiy bo'lganingizda qaysi hujumchidan ko'proq foydalangan bo'lardingiz? Abrahim yoki Shomurodov, qaysi biri siz uchun birinchi raqamli bo'lgan bo'lardi? Endi Mourinho'ni ko'z bilan qaraymiz. Mourinho'ni futbol bilan qaraydigan bo'lsak, Abrahimni asosiy tarkibda tushirib, zaxiraga Shomurodovni tushiradigan bo'lsa, bari ko'proq effekti bor deb o'ylayman. O'zi shunaqa bo'lib turibdi-ku, zaxiradan tushgandagi shunaqa futbolchilar bo'ladi o'zi, zaxiradan tushadi. Keyin Shomurodov murabbiy bo'ladimi deb o'ylayman. Katta bo'lganda futbolni tark etganida. Chunki zaxiradan maydonga tushib o'yin masalasini hal qiladigan futbolchilar kelajakda nima uchun murabbiy bo'ladi deb o'ylayman? Ular o'yinni boshqalarga qaraganda o'qib o'tirishadi. Suvchi mana murabbiy bo'ldi. Chunki ular maydondan ko'ra tashqarisida ko'proq o'tkazadi. Tashqarida ko'radi, keyin xatolarni ko'rib o'tiradi. Masalan, Messi va Ronaldo e'tibor beringlar. Ayniqsa Messida shu odat bor. 5 daqiqa yayov yuradi boshida. Skaner qiladi. Hamma joyi skaner qilib turib, yaxshilab o'rganib, keyin o'sha zaif nuqtaga o'tadi. Chap ko'p o'ngga o'tib oladi. O'zi o'ngda o'ynaydi ko'proq. Keyin chapga ham o'tib oladi. O'rtadan odati bor. Ular chirib ketganda endi qo'shtirma ichida aytadigan bo'lsak, bu hali murabbiy bo'lib ulgurgan. Ularga murabbiyning gapi ham bor. Geniy. Mana shu tomon bor. Shuning uchun Messi kecha jinnimisan dedi. Kim bo'lyapsan dedi 76-chi daqiqada. Pochettino pressingda Messi mi Ronaldo farqi yugurmasa foydasi yo'q. Pressing jinnisi bo'lgandan keyin qaradi, yugurmayapti. 30-chi raqam kim ekan? 30 deb almashtirdi shekilli. Keyingi o'yinlarda yuguradi endi Messi ham. Yoki Pochettinoni o'zi uyiga qarab yugurib ketishi mumkin. Yo, unaqa bo'lmasa kerak. Pochettino baribir o'zimma PSG murabbiylariga qaraydigan bo'lsak, sxema murabbiylari kelgan gig ko'proq. Unai Emery, Laram bilan, Tuchel to'g'ri. Bu blaunch masalasi. Bular ko'proq o'zini uslubiga futbolchilarni moslashtiradigan murabbiylar-da. Haligi Ancelotti'ga o'xshagan, Sulcher'ga o'xshagan futbolchilarga moslashadigan emas-da. Zo'r gap yo'q. O'zing bilganingni qilsa, Vinicius kecha comeback qilyapti-da, lekin qilluvchida o'tirish kerak 85 daqiqa. Bu qiyinroq variantda. Nariga Guardiola'dan yo'li osonroq deb o'ylayman. Ko'proq baribir titul oladi. Hozir futbolchi tomoniga qarab ketyapti. Shuning uchun Shomurodov haqida o'z gapimiz. Yo'q, yaxshi mavzuga burildi, chunki so'ramoqchi edim, mana shu kechagi o'zi kunni voqeligi sifatida Manchester United baribir hozir televizion translyatsiya auditoriya jihatdan ancha e'tiborni tortayotgan bo'lsa,
Bu yoqda Parijda qiyin o'yin bo'ldi va Messini o'sha zaxiraga olinganda murabbiyga qilgan holati. Hozir hamkasbimiz to'g'ri fikrni menimcha aytib o'tdilar. Haligi uyga ketib olish mumkin. Chunki Messini bitta xarakteri bor-da, murabbiylarga bosim o'tkazish va ularni ishdan olinishiga bir asos sababchilardan biri bo'ladi. Barselonada ham oxirgi e'tibor beradigan bo'lsak, ko'pida deyarli hammasida desak, Messini qo'li bordekdi. Pochettino'da ham xuddi shunaqa holat bo'lmasmi-kan? Endi Barselonada tushunsa bo'ladi. Barselona uyida, Barselonada xo'jayini edi u. Dorasmi prezidenti menimcha Kataloniyani xohlaganini qilishi o'sha shaharning meri ham bo'lsa bo'ladi. Lekin misol uchun u bevosita ishtirok etgan deb o'ylamayman. E'tiroz bildirgandir, boshqa qilgandir, buni ko'rgan rahbariyat Messiga yoqmayapti deb olgan bo'lishi mumkin. Bor shunaqa. Keyin ba'zi futbolchilarga ham ta'sir o'tkazgan haqida gap-so'zlar ham bor, lekin bu uslubga oid va Gvardiolaning o'ziga tegishli bo'lgan masala. Ya'ni Gvardiola shunaqa futbol istagan, shuning uchun Zlatan ham, Eto'o ham ketgan jamoasidan. Bu endi bu faqat Messi emasdi. Messi u payt yosh edi, unaqa bosim o'tkazadigan darajada ham emas edi. Hozir endi Messi ham Ronaldo ham bosim o'tkaza oladigan darajaga yetib ham o'tib ham ketdi. O'tib bilib chegarani ham ko'rishmayapti. Ronaldo 3 ta murabbiy almashtirdi. Juventusga bordi. Juventusga bordi. Allegri Ronaldo deb ketdi. Ya'ni 3 darajaga chiqishdi deb bo'lendi. Ketdi va spotlandi, Allegri yana qaytib keldi 2 yildan keyin va Ronaldoning ketishiga sabab bo'ldi. Men rozi bo'lmadim. Orada 2 ta murabbiy keldi. 2 murabbiy umuman Ronaldoga mos tushmaydigan murabbiylar edi. Yo'q bilan suv qorishmadi deb baribir. Messida unaqa bo'lmaydi deb o'ylayapman. Bo'lmasligi ham kerak deb o'ylayapman. Messi aynan misol uchun haligi to'p nazoratini o'ziga oladigan, pressingda o'ynaydigan Barselona nisbatan Barselonaga ham yot bo'lmagan uslub egasini oldiga keldi-da. Unaqacha qiyin emas. Neymar bor oldida. Yana o'sha Barselonachi o'yinni o'zlariga ham ixtiyoriga bir 30% 40% qoldiriladigan joyi bor. Hamma narsani taktika boshqarmaydi. Ayniqsa anaqani gapi bor-ku mashhur. Bunyodkor murabbiy bo'lgan Skolari. Skolari. 2006-yil Braziliya terma jamoasi. 2006-yil Portugaliya bilan. 2002-da. 2002-yil Braziliya terma jamoasini o'yinga tushirishdan oldin sxemalarni yozdim, boshqa qildim, ko'rsatmalar beraman. Shunda ko'rsam, ichkarida Ronaldinho, Ronaldo, Rivaldo, yana ikkita futbolchini aytgandi, Kafu, shundan aytdi. Qaradim, qo'rqib ketdimdi. O'zingizlar bilasiz yigitlar degan bo'libdi. Qo'rqinchli edi, ularga futbolda nima ko'rib yuborgan yigitlar. Xalaqdan berib qo'yish mumkin-da. PSG'da shu vaziyat ham bor. Lekin bir-bir edi, qaltis vaziyat edi. Keyin qiziq tomoni Pochettino Messini olib turib, jamoasi yutdi. Sulsher Ronaldoni olib turib, jamoasi yutdi. Yangi bo'yiz yutqazib qo'ydi. Endi u yerda bitta o'yinchi kammamaydi. Va hattoki Ronaldo bor paytida ikkita ham yana gol o'tkazib, shunga qarab ketayotgandi o'zi. Bekorga olmadi, u ham Sulsher ham ahmoq emas, u oxirida gol urib qo'yadi deb ham ushlab turishi mumkin edi. Lekin tushundi, yugurmayapti. Yugurmayotganligi uchun nima qilaman, qiynab dedi. Ronaldo ham tushundi. Lekin Messi tushunmadi unda. Messi tushunmagani u nima bilan bog'liq? Yo'q, Messida men ko'rsatma bergan bo'lsa, boshqa bo'lgan bo'lsa, keyin kecha o'qidim bitta joyda, men o'yinni to'liq ko'ra olmaganligim uchun ikkita joyda ham dinamikli futbolchilar oldan o'tib ketgan, Barsa bilan o'ynagan. Mashhur video tarqagan deyu, bitta o'z turibdi, oldida indami yo'q. Xayol surib yurib ketyapti. Shunaqa qilib Leon futbolchilar o'tgan ikki marta. Ya'ni umuman o'sha bitta futbolchi pressingda qatnashmasa bo'ldi-da, foydasi yo'q. Hamma 50 metr yugurish kerak bo'ladi hozir. Shuning uchun ham Muhammad Saloh trendda ham o'rniga borib yugurib yotibdi. Hamma ishlab yotdi, Mane ismi, boshqasimi. Bular mehnat qilib hozir nomini ushlab turibdi. Lekin men bular endi Xudo bergan boshqacha qobiliyati bor, nom ham bor, boshqacha bo'lib ketishgan. Lekin futbol taqozo qiladi. Bir-bir bo'lib turibdi. Lyon bilan o'ynayapti. O'yinni qutqarib qolish kerak. Javobgarman dedi va yutdi. Oqiladi bu qaror. Yutgani chiroyli chiqdi-da, Icardi gol uribdi. Icardi gol urgani ham qiziq, Ramzi. Qo'shib berilgan daqiqalarda. Xayrlaki bitta savolda Ronaldo bilan bog'liq. Sulsher Ronaldoni zaxiraga oldi o'sha Yevropa Chempionlar Ligasida. O'shanda qo'rqoqlik qilmadimi? Ya'ni shuncha hujumkor futbolchilar bo'la turib, Ronaldo futbolchilarni 2 martaligi pressing qilish kerak bo'lgan vaziyatda futbolchilarni chiqinglar oldinga, chiqinglar oldinga deganda birorta futbolchi yaqiniga yo'lamadi Manchester United. Natijada
murabbiyni qarori bilan futbolchi o'ynagan bo'lsa, Ronaldo umuman boshqa murabbiyni qarashlarini o'zgartirayotganda u yoqmasdan o'zgartirib yubordimi? Yo, Ronaldoda shu odat bor o'zi. Portugaliya bilan o'yinda ham qaysi o'yinda Yevropa chempionatida chiqlaring, chiqlaring deb rosa bor o'zi odati. Bu endi emotsiya deb o'ylayman. Bu murabbiyni ko'rsatmalariga Juventusda bo'lgan, Juventusda Sarri paytida Napoli bilan o'ynayotgan paytda yutib turgan payt edi. 2-1 mi yutib oldinga chiqib oldi. Keyin hammani hujumga chaqirdi Ronaldo. Hujumga chaqirdi, chaqirdi. Hujumni to'p olib qo'yib, 3-1 qilgandi adashmasam. O'shanda gapirgandi-da, Sarri qo'rqoqlik qilyapti, Ronaldo bo'lsa jamoa oldinga undayapti. Men o'ylaymanki, bu masala agar bu tortishuvli masala deb, men murabbiy tomonida turaveraman. Chunki jamoa murabbiy boshqarish kerak, futbolchi emas, kim bo'lishdan qat'iy nazar. Chunki futbolchi maydonda u misol uchun ichidagi odamda, ichidagi odam ko'ra olmaydi. Tashqaridagi odam ko'radi. Shuning uchun murabbiy, shuning uchun katta pul olyapti. Kimni qanaqa vaziyatdaligini biladi. Emotsiya bilan boshqariladigan bo'lsa, qimmatga ham tushishi mumkin. Yutib ham ketishi mumkin, qimmatga ham tushishi mumkin. Undan qadriyati ustunroq bo'lgan uslublar bordi. O'sha uslubda o'ynaydi. Sulsher ham menga juda ham bir murabbiy sifatida bir daho deb sanamayman. Unaqa ba'zi savollarim ko'p bo'lgan murabbiy bo'lsa ham, lekin o'sha kuni qo'rqoqlik qildi deb o'ylamayman, chunki bitta o'yinchi kam edi. Lingard yuguradigan futbolchi. Mana Lingard keyingi o'yinda tushdi, g'alaba golni urdi misol West Ham bilan. Shu Lingardni tushirdi. Lekin u kuni jamoa 9 ta gol o'ynayotgandi-da. Yangi bo'yib. Shuni ko'rib turibdi, shuni bilib turibdi. Ya'ni aytayapman, agar Ronaldo qolganda, hozir Ronaldoni foydasiga bo'lib ketdi, Ronaldoni qutqarib ham qoldi obro'sini. Hozir hamma aytadi, muxlislari boshqa bo'lganda bu urardi baribir, oxirgi daqiqalarda boshqa deb ko'rdik-ku, misol uchun birga bir chiqqan paytda kuchi ham qolmagan. Ko'rdinglar, turtildi-ku. Penalti so'radi, penalti emas edi-ku, lekin bu haligi yosh ham 37 ga qarab ketyapti. Unaqa yoshligidagi Ronaldoni natijalarini kutmasligimiz kerak undan. Uni faqat vaziyat aslida epizod qaror. Epizod qarorlig'i gap bo'lishi mumkin emas, joyini topib biladi. Lekin unaqa joy ham bo'lmayotgan. Young Boys o'yin nazoratini o'ziga olib 20-chi daqiqalarda olib bo'lgandan keyin almashtirdi. Shuning uchun men murabbiyni qoralamagan bo'lardim. Endi u Lingard xatosi bu yerda ko'proq. Lingard o'zi bilmadim, shundan boshqa variant yo'qmidi? Lingardinho g'alati ish qildi. Masalan, keyingi o'yinda tushib turib xatosini to'g'riladi. Yaqindagi jamoasiga gol urdi, zo'r urdi. Keyin ishtirok etdi. 11 taga 11 ta bo'lmagan uchun. Lekin kecha Messida ham 1-1 edi. Va Lyondan xavf kutdi shekilli deb o'yladim va keyin qanotda bir hududlar ochilib qolgan bo'lsa, agar Hakimi tushirdi-da va Hakimi qanotdan bo'ldim bo'lmadim bilmayman, hozir islomiyatni golni. Ammo aniq bilamanki, o'sha qolgan daqiqalarda Hakimini foydasi o'sha 76 daqiqa maydonda ter to'kkan Messidan ko'proq bo'lgan bo'lsa kerak. Aha, shu mavzu shu nuqtani topadi-da, zaif nuqtadan urgan bo'lsa kerakki, oxiriga urib ketdi. Shu mavzu asosida yana bir savol. Ikkala klub ham Chempionlar Ligasida ishtirok etadi. Nima deb bo'lasiz? Pochettinoni imkoniyatlari, ya'ni uzoqroqqa boradimi? O'zidan deb ma'lumroq, mashhurroq yulduzlar bilan yoki Sulsher Manchester United mi? Sizning shaxsiy fikringiz? PSG kuchli jamoalar bilan juda kuchli o'yin ko'rsata oladi deb o'ylayman. Ya'ni alohida bitta o'yinga Pochettino tayyorlanaverib, APLni pishib ketgan. Shunaqa jamoada ishlaganki, u tayyorlangan boshqalarga, unga tayyorlanishmagan. Shuning uchun Pochettino bo'ldi, shuning uchun Tottenham bo'ldi, shunga kelib olib keldi. Shuning uchun bu alohida o'yinda zo'r Pochettino tayyorlana oladi. Lekin o'tgan yilgi PSG'dan farqli tomoni bor, Messi qo'shildi. Va kechagi voqea aralashib, ichki muhitga qanaqa ta'sir qiladi, keyin umumiy ko'rsatmalarda Messi qanchalik murabbiyni yo'liga yuradi, balki murabbiyni yo'liga yurdirish uchun qilayotgandir. Chunki ketishdan oldin Ronaldoni ham o'ynatmadi-yu. Keyin kerak bo'lib qolganda tushirdi. G'alaba golni ham bo'lishi mumkin edi, hisobga olinmagandi-yu. Baribir endi muxlislar ko'p ukalasini ham. Odam gapirishga ham cho'chib qolgan bu ikkisi haqida. Lekin ular sekin-sekin murabbiylarga boshqaroq qo'yishyapti. Ochig'i tan olish kerak, bu yoq qiyin bo'ladi endi murabbiy. Juda yomon qarishdi. Qarib bilmaganlar. Yo, yana bir qiziq savolda o'z o'rnida, masalan, Manchester United
ki ben bir kızı bir makale okudum. Cüdü zor tasvirle verilgen. Manchester United ki Ronaldo mavsumunu ikinci yarımda boş ağrı oldu. Yaxşısı kime gene yaxşıydı. Eğer Messi PSG'ye kime gene de Pochettino bu yıl uzu hohlegen cemağını kurup cengi yap çıkardı. Kaçalık hoşlaşmış mı sözlüğü? Bu iki yıldız kiyen cemağlarını kıyırak ahvalda kaldırdı mı? Ya ki ne kadar beri aldı mı? Koştu mu bu kulüple? Ma Messi o'zini yig'ib olsa, istalgan murabbiyni ko'rsatmasiga amal qilib o'ynash bo'yicha hali ham dunyodagi eng kuchli futbolchilardan biri deb bilaman. O'zi o'ynagisi kelsa. Sal urushib qolmasa o'zi bilan o'zi. Chunki Messi futbolga xalaqit berish endi men boshqa tomonlama xalaqit berish nazarda tutdim-da, hali liderlik, kim almashtirish xolasi. Ronaldo ham xalaqit berishi masalasida gaplashadi-yu, lekin u hozirgi kunda juda ko'p narsaga ko'nyapti. Mana butun jamoa Ronaldoga o'ynayapti deyapmiz. Bitta tomoni bor endi. Manchester United juda ko'p narsa yo'qotmaydi. Ronaldoga o'ynab, oldin bir so'nggi 3 yilda bir shedevral bir narsalar qilib tashlagan bo'lsa hamki, buzilib ketadi. City'ga borsam buzardi City. To'g'ri. Vayron qiladi. O'zi agar haqiqiy Unitedchi bo'lganda, anaqa Ronaldo. Haqiqiy United shekilli o'zi City'ga borib vayron qilib kelganga o'xshaydi. 2 yil o'ynasa bo'ldi, Guardiola yo'q edi. Bana o jamoa juda qattiq yo'qotadi. Shuning uchun Lukaku'ni qanaqa qo'shar ekan deb hamma savol bilan qarab turdi-da. Tuhilga, Tuhil ham odammiz ekan. Shunaqa himoya qilib tashadi. Hozir ki buni necha yildan beri birga o'ynayotgandi. 6 yildan beri birga o'ynayotgandi. Ha. Tuhilda u Tuhil kecha ham ikkinchi bo'limda ag'dar to'ntar qilib, bitta kontent tushirib, shunaqa murabbiylar juda xavflida baribir. Sulsherda shu narsa yo'q. Sulsher mana shu hali murabbiylar ichida biroz soddaroq, primitiv qarorlari bor. Zaxiradan futbolchilarni hech tushirmasligi vaziyatga to'liq baho kechiroq reaksiya bildirishi. Reaksiya bermaydi. Mana shu tomonlarni endi Ronaldo yopishga harakat qiladi va har o'yinda gol urayotgan futbolchi baribir zarar emasdi. Messi urmayapti. Ya Messi bu gol uradigan futbolchi emas, o'zi ampulga e'tibor bilan. Ertaga o'ynasa boshqa, kechagi o'yinda ham highlightsda 4 daqiqa Messining harakatlarini ko'rib chiqdi. Hali ham unaqa o'ynab bo'lmaydi-da. Hali ham kechagi yomon o'ynab 76 daqiqada olib chiqib ketildi deyilganda ham bunaqa harakatlarni boshqa futbolchi hozirgi zamonaviy futbolda amalga oshira olmaydi. Ikkitalab, uchtalab oyog'iga tashlab yotishgan paytda o'rtadan kirib boryapti. Endi yangi jamoaga bordi. Buni ustiga bu bitta jamoada shunaqa ko'p o'tirganki, endi Ronaldo-ku sal havo almashtirib turadi. Uzog'i shu Real bo'lgan. Tog'liga chiqdi. 3 yil, 6 yil, 3 yil shunaqa qilib turadi. Bu endi 13 yoshdagi sindosh uylangan. Birinchi ko'rgan. Bo'ldi, shu joydan endi qo'zg'aldi-da, buni ham to'g'ri tushunishimiz kerak. Keyin Orif yaxshi yozibdi, Orif Tolipov. Boya o'qigandim kanalida. Ko'pchilik hozir Ronaldo bilan Messi qiyoslab yotibdi, buni 4 ta urgani, buni 0 ta deb turib. Aslida Juventusga borgandagi boshdagi natijalariga ham qarashsin. Boshda Ronaldoga o'xshamagan, lekin keyingi yil to'prar bo'lgan u. Yangi jamoa, yangi jamoa baribir. Aynan uslub boshqacha bo'lsa, murabbiy butunlay boshqa qarashlarda bo'lsa, bu yangi sheriklar u qiynalishi turgan gapdi. Kecha penaltini ham tepmaganini gapirishyapti. Bu yerda endi xarizma. Mana Ronaldoning shu tomoni ustunlikdi. Ronaldo qahramon bo'lish uchun hali kichkina imkoniyat bo'lsa foydali. O'sha oxirgi zarbaga ham keladi, e'tibor bersa to'p penaltisi birinchi zarbaga ham keladi, umuman cho'chimaydi. Bu buni lekin kecha Messi, menimcha Neymar taklif ham qilgan bo'lishi mumkin, borsa hech kim indamasdi ham penaltiga. Neymar o'zi tepdi. Neymar o'zi ishladi hamda. Ammo juda xavf hali gol urmagan. Mabodo ura olmasa degan joyi bordi. Undan-da yomon bo'lib ketadi. Lekin Ronaldoda xuddi shunaqa vaziyat bo'lsa, ko'pdan quchoqlab oladi. To'p quchoqlab olib o'zi tepadi. Bu xarakter, bu o'zgarmagan narsa. Shu xarakteri bilan o'zi Messi bilan raqobatlashib yuribdi. Qadrli savollar yo'q. Bu tugatsak bo'ladi endi. Qadrli do'stlar, mana ko'rib turganingizdek, biz o'zbek futboli va xorij futboliga oid bir nechta savollarni xayrlakaga berdik va o'ylaymanki, javob sizlarni qoniqtiradi degan umiddamiz. Bugun ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Yana kelgusi sonlarda uchrashguncha xayr, omon bo'ling.